Assalomu alaykum, Motoblog ishqibozlari. Mana motobloglar uchun universal aravalarimiz tayyor bo'ldi. Aravalarimiz mana temirdan yasalgan, ularga profil, taylariga taxta va o'tiradigan joylari bilan mana motoblogda yurishga juda qulay, bemalol 800 kilo 1 tonnagacha yuk yuklab tashlasalaring bo'ladi mana. Qiynalmay bemalol tortaveradi. Mana mashina balonlarga moslangan. Mana hozir motoblogimizni ishlab va tormoz berish jarayonini ham tekshirib ko'ramiz. Tormozlar qay darajada ishlaydi aravalarimiz mana. Ketdi. Ko'rib turibsizlar mana joyida, bor-ku. Qanaqa yana bir marta. Yana bir marta. Ana hozir ko'rasizlar. Ko'ryapsizlar mana joyida bor-ku, joyida. O'rnida uchadi, hech qaqa mana nimasi yo'q. Bemalol. Arqalari mana ochiladigan qilib yasalgan. Ko'ryapsizlar, mana tashqi ko'rinishlari hammasi temirdan, qalin temirlardan, ular profildan, mana taylarini ham ko'rishlaringiz mumkin, taylari ham qalin profillardan yasalgan. Va arqalari mana ochiladigan qilib bemalol ikkita zamogini yechasizlar. Va bemalol mana ochib turib, narsalaringiz bo'lsa tushirib, yuklab bemalol ishlatsalaringiz bo'ladi. Qalin temirlardan foydalanilgan mana o'tiradigan joyini tayida. O'tiradigan joyini tayiga mana bosalarning ichi qilingan va qutining ichiga bemalol kimga nima qo'shimcha dori yoki kuluch bo'lsa bemalol solib foydalanishlari mumkin. Va dishlalari ham o'ta baquvvat qilib ishlangan, silindrlardan ishlangan, motoblog uchun juda qulay. Kimga kerak bo'lsa bemalol ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqib olasizlar. Qo'ldan kelgancha yetkazib beramiz.